Hayot kitobimni bexos varoqlab, men o'tgan umrimga achinmay qo'ydim. Tabassum o'rnida kuldim charaqlab. Suyish kerak bo'lsa, telbacha suydim. Kiyganim ipakmi, chitmi yoki kimxob, yurak boyligidan qilmabman parvo. Meni og'ushlagan hayot naq oftob. Yangi qo'shiq talab unda har saboq. Garchi yillar changi har nega qodir, meni qilolmadi yodingdan nari, yana huzuringda turibman shoir, qo'limda bir quchoq bahor gullari. Ajab, bir qatra yosh yo'q ko'zimda, ko'ksimda yo'q zarra alamdan tugun, g'am emas shodlik bor qaro ko'zimda, seni qutlagani kelganman bu kun. Ayriliq qismatda bor ekan netay, lekin sen birla men, meni yor desang, ne uchun olamdan yo'q bo'lib ketay, meni o'z yodingda, meni bor desang, hayotimni etmish mangu charog'on, sening qalbingdagi oydin xayollar, bevafo dunyoda yashaydi inson, borliging tufayli sendek ayollar. Ko'nglim sendan ayro bo'lmadi, sochlarimga qo'ndi to'la-to'la oq, yillar ikkimizni yiroq qilmadi, yillar ikkimizni qildi yaqinroq. Yodingdami bizlar ilk ko'rishgan chog'? Borliq ko'nglimizdek munavvar edi, kun, kun emasdi shoir baxsaro, qo'shaloq sham kabi yonmasak aslo. Ko'zlaringdek qaro kechalardan to, yuzlaringdek yorug' subhidan qadar, so'ng bir kun yoningga shoshilib kelardim, fursat to'xtab qoldi yo'lda mataqo. So'ng sen nola qilding sochingni yoyib, feruza tomchilar oqdi yuzimga, keyin hamma narsa bo'ldi-yu g'oyib, singib qoldi faqat chehrang ko'zimga. Men seni hech qachon unutganim yo'q, doimo yonimda nafas olasan, ochiq daftaringni qo'zg'atganim yo'q, o'ylayman bir kun kelib qolasan. Misolga aylandi men uchun hijron, doimo yodingga o'rganib qoldim. Aziz joning bilan tutashdi-yu jon, balki men o'zim ham sen bo'lib qolaman. Shoiram, sen bois hayotda qoldim. Jonim kiprigingga tikildi mangu, ko'zingda ko'zlarim, qalbingda qoldim, vujudingda o'zim bo'ldim namoyon. Afsus qalamingni tutdim qo'limga, sen bo'lib o'yladim jonu dilimdan, seni tirik dedim qizim o'g'limga, yo'qligingni doim yashirdim eldan. Yulduzlar chiqqanida har kecha falak, sening ko'zlaring deb ko'kka qarayman. Kitobing varaqlab tonggacha yakka, satrlaring bilan o'zni o'rayman. Sen hanuz turibsan 35 yoshda, o'shanday g'ayratli, o'shanday o'tgan. Nega endi sendan bo'layin boshqa, 30ga yetmagan yoshdaman men ham. Sen shunday yayraki, olam yayrasin. Agar mening ruhim bo'lsin desang shod, baland uch, olis uch, she'riy samoda men uchun ham yasha, kuyla shoiram. Xalqimizning atoqli shoirasi Zulfiya Isroilova 1915-yil 1-martda Toshkent shahrida dunyoga kelgan. Salqin saharlarda bodom gulida, binafsha labida yerlarda bahor, qushlarning parvozi, yerlarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor.